خالفت أقوال الشيوخ ولم يبال الخلف للفرقان خالفت أقوال الشيوخ فأنت özni o'nglab olding endi birdan qo'zg'alaylik mujohidlar Shuning uchun yoshlar sizi bugungi shu yurtimizda bo'layotgan fatvolar, masalalar, ma'izalar mazhabimizga sal noto'g'rilik belgisi bo'lgan bitta telefonda, masalan MP3 bo'ladimi, video bo'ladimi, ma'iza bo'lsa sizga mani topshiriq qilolmayman-u, sizga maslahatim eshitmang. Buni kim deydi? Jipirib. Yo'ki shunaqangi sal ozgina shu gapni gapiradigan odam bo'lsa, o'rtog'ingiz bo'lsa umuman bilan oshna o'yini bo'lmaydi. Umuman. Xudo saqlasin. Qattan bilasiz ichimizni pismay yurganlar nechtadi? Internet orqali muomalasini qildi. Nima dedi? Nima dedi? Nima? Siz bilasiz o'rtog'ingiz, men bilaman o'rtog'im. Kim nima ekanligini. Sal miyasi gangidimi yo'qotingmi? Bizni sevib qolgan qo'shtirnoq ichida, ya'ni simpatiyasi bor bizga. Bitti ortamda sizi Telegram'da ha deb bir narsalar jo'natyapti masalanligi qora bayroq xalifa saylar panon pokun degan narsa. O'shani yo o'shanga tegishli bo'lgan dadasi yo tog'asi yo bir o'sha yerda imom yo kimgadir aytib vojib bo'ladi. Bu aldayapti sizlarni. Hozir yolg'onchiligini o'zi oshkor tan oladi. Ya'ni tushuncha yo'q, lekin yolg'onchi. Kelinglar yolg'on gapirib turaylik, xalqni aldab turaylik. Degan gaplarni gapiradi. Ma'noda shu kelib chiqadi, eshting. O'zi ancha semirib ham qopdi. Buni rosa boqishyapti shekilli. Bir joyga olib kirib olib, rosa buni go'sht berib boqishyapti, semirib qopdi. Ha, siz o'rtog'imagan deb qo'ysiz, to'tingning o'rtog'ingiz bilasizmi, nimalar qilib yuborishi mumkin? Xotinini o'zini yo'lga olib keladi. Bolasi o'zi bolasini o'zini yo'lga olib keladi. Bitta oilada 5lab, 10lab tupoy ya'ni. Na siyosatni bilmaydi, na dinini tushunmaydi. Na aqli bir to'g'ri rivojlanmagan. Hozir juda ko'p bolalarda shunday fikrlar bor. Ichida yurib, Suriyada yurgan bolalarni qo'llab-quvvatlab yurgan bolalar va to'g'ri qilyaptilar musulmonlar jihod. Qatta jihod qilyapti u ahmoqlar. Bo'sh jihod qilgan yo'llar. Bir jipirroq degan bizda. O'zi qo'lidan ish kelmaydi, karrilaydiganda jipirroq degan. Quruqkaranda degan. Murod 77 shukrullah domlani eshitsak bo'ladim, fikringiz qanday? Shukrullah domla bir tarafga o'tib otdi. Ya'ni bir tarafga o'tib gapiradi. Xolis Alloh uchun gapiradimi yo boshqa narsalar ham aralashtiradi. Biladimi endi bitta bir ilm ahli ozroq ilmga qiziqqan, ozmoz bir tushungan odamlar biladi buni. Shuning uchun ham shukrullah domlaga nisbatan odamlarda yomon bir nima ham bor. Ya'ni saroy mullasi uni deyishadi. Nima uchun bunaqa deyishi, nima uchun shunaqa deydi bilasizmi? Chunki u faqat davlatni nimasini aytib gapiraveradi. Shuning uchun odamlarga achchiq keladi. Nimaga faqat davlat tarafini olib, sen davlat uchun chiqib gapirmaysan, Alloh uchun gapirasan. Chiqib olib faqat davlatni maqtaydimi, qanaqa bir achchiq keladi odamlarda, keyin rad qilishni boshlaydi. Shuning uchun xolis kerak, din xolis Alloh uchun qanaqa din bo'lsa, shuni yetkazish kerak. Faqat shu saroyni tarafini olib gapiraveradi deydi. Sen domlamisan, nima aloqang bor saroyni mullasimi? Sen Alloh qulimisan, Alloh dinini etqaz, bo'ldi, boshqa narsa aralashtirma. Chiqib ol, faqat o'ziga masalan oylik berib turgan tarafni maqtursa bo'lmaydi-ku endi. Xullas, u domlani o'zingiz bilasiz. Aytdi ko'rasiz siz ham hadislarini. Musulmon odam shunday kishiki, musulmon uni tilidan ham qo'lidan ham ozor chekmaslik kerak. Tilingizdan chiqqan bitta ma'lumotdan bir odam ozor chekmaslik kerak. Bugungi kunda lekin ahmoqlar bir toifa odamlar borki, nodonlar, anaqa odamlarni hali biz masalan bunaqangi sirlarda johillikdan hali shu narsalarda ta'lim olmagandan fosh qilib qo'yayotgan, soddalikdan fosh qilib qo'yayotgan odamlarni umuman ma'lumot qila olmaymiz bularga, balki tushuntiramiz, ularda yaxshi ko'ramiz, bu narsaga g'am qilamiz ularga. Lekin bir toifa odamlar borki, unga haqiqatdan biz baro qilamiz. Haqiqatdan uni shu malomat qilib gapiramiz. Masalan, o'zini aqidasiga muxolif bo'lgan uchun bir odamni sotib berayotganlardi. Bu ahmoqlar o'shanda bir narsani tushunmaydiki, sen o'sha odamni sotyapsan, xo'p. Shuni qarang-da. Sen xavorijni bitta odamni sotib beradi.
sen onu satkeninde bilesen ki bu bugün kundaki düşman kilip fakat havaricide o aziyet vermeydi. Onun hatını var, onun otası var, onun balası var, onun tanigen bir dost biraderi var, aşınası. İhtimal o ki bu senin akın neydi, onun zararı sen gemti geldi. Onun gemti geldi. Onun albar kıynaş neticesi de o kirek olsa o mutlaka onun arasındaki alakası yok bugün adamlarda hem getirip koyardı. Çünkü arkasından bütün ümmetki bu sırlar açılardı diyen narsanı o ahmak hayvan çünmeydi o. Halala oken satışlıydı, havarıcıydı. Yani şuna kadar adamlarda hakikatte adam olarak yani balasını ishal kılış gerekti.